Assalomu alaykum, aziz mijozlar, ashaddiy obunachilari. Qahramon akamizga yangi partiyalar kelibdi. Puli yengillardan bittadan like bosib, obuna bo'lish esdan chiqmasin. Mollarni вообще yengil qilib berar ekanlar bugun obunachilar. Videoni oxirigacha ko'ringlar, narxlar o'ta yengil bo'ladi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, qahramon aka. Azamjon o'zida ashaddiy obunachilari. Xudo xolasa bittadan like bosib, kanalimizni rivoji uchun поделиться qilib qo'yib, do'st birodarlarga tarqatib qo'yasizlar, bittadan like urib qo'yasizlar. Duo qilib turishsa, Azamjon, Xudo xolasa foydasi muhim emas. Azamjon o'zidan chiqayapmiz deyishsa, chiroyli скидка lari bor mollarda. Mollarni Bo'ldi. bir ko'rsating. Xudo xolasa hech qayerda yo'q narx. Bu narxlar qaytarilmaydi. Foydasi muhim emas, bo'shashga. Xudo xolasa narxlari imkon qadar yengil. Bo'ldi. Mana yerda ikkitasi bor. Mana birinchisi полторашка. Yengil Mol tayyor. вообще zo'r, oyoq qo'li baquvvat obunachilar. Bo'ladigan bu qo'y. Ingichka narsa emas. Xudo xolasa hamma yo'g'i Gazi ham uzun. ko'rsan. Bo'y necha chiqadi ikkosini? Biri 15 dan olishaveradi, biri 15 baland, biri 15 dan olishaveradi. Biri 15 плюс ga olaveringlar obunachilar. Bo'yidan tortishmaymiz. Xudo xolasa Targ'ilam вообще baquvvat narsa ekan. Narxi yengil. Og'ir. Ikkosi xil ekan hamma. Ikkalasi ham yengil, xotirjam tushaveradigan. Buqoni ko'rsan, ikkalasi ham bo'ladi. Olib qo'yib obunachilar maza qilib yemlanglar, yemga rosa tushaveradi. Mana Ikkosini. Ikkalasini bir joyga oldim degan obunachilarimizga 20 million ham yo'q. Hop. 19,5, 19,5 ham yo'q. Azamjon o'zidan chiqayapmiz deysa, ikkalasi bir joyga 19 milliondan babbor ekan ketaveradi. 19 million, 18 million 750 dan yana o'tib berasizmi? Yana ozma sayradan sunnatiga o'tib beradi. Ikkosiga 500 ming o'tib beradilar, telefon qilsalaring yana ham o'tib beradilar aytilgan narxdan. Endi mana yerda mana birinchisi. Birinchisi ham вообще baquvvat narsa ekan, ichida past yo'q ekan. Mana ikkinchisi. Oyoq qo'llari baquvvat. Ikkinchisi bo'ladigan. Ikkinchisi shoxi o'smaydi ekan, ha? Shoxi yo'q, mana bunday qoladi. Kichkina ekan. Yumshoqqina. Toza shvetidan. Mana uchinchisi. Вообще uzun narsa ekan ikkinchisi ham. Uchinchisi. Mana shu ikkalasi ham enasini tagida yurgan. Hali ham Uchinchisi ham вообще bo'lakcha narsa ekan, obunachilar. Hali ham yemadi mana shu. Dalani Shoxi ikkosiniki ham ortiqcha o'smagan, kichkina kichkina. Va uzunligi ham Korpusi ham butun narsa ekan. Ko'rson narsa. Olgan odam Xudo xolasa rahmatini o'qiydi. Mana qoratoy. Qora pantera. Mana qara turishdi. Yaxshi bo'ladigan narsa. To'rrosi ham xil ekan, hammasi ya вообще baquvvat zo'r narsalar ekan. Obunachilar, to'rrosini bir joyga olib qo'yib maza qilib boqinglar, yaxshi foyda qilasizlar. To'ralasini bir joyga oldim Hop. degan obunachilarimizga 18 million ham yo'q, ha. Ha. 17 million 500 dan babbarakat. To'ralasini bir joyga ketdi. 8 yarim emas. 17 million 500 dan. To'rrosini bir joyga oldim deganga 18 million 300 mingdan qilib berasizmi? Bir joyga olsin, Azamjon o'zidan chiqayapmiz deb qo'yishsa, ketdi babbarakat, ketdi. Bo'y biri 10 ga olaverasizlar, hammasi biri 10 oshiq ham chiqadi. 18 million 300 mingdan yana chiroyli savdosi bor. Aytilgan narxlar hammasi. Ha? 18 million 300 emas, 17 million 500 dan bir joyga olishsin. Telefon qilinglar obunachilar, narxlar o'ta yengil bo'ldi. Bozorda 18 ga ham topolmaysizlar bunaqa bo'lib qoladi sifatini. 17 million 500 dan bo'yi biri 10 плюс to'rrosi ham. Endi mana yerda uchtasini bitta aytamiz. Mo bu qanaqa? Qonni ham o'tach ketibdi, yeb ichari zo'r shekilli. Yeb ichari u aytgaz qilmaydi yeb ichishda. Yeb ichariga qanchaga garantiya? Yeb ichar sog'ligiga? Asli 3 kunda molni anig'i bilinadi. Bir hafta xotirjam sinab olish. Uli bir hafta beraverasiz. Mana ikkinchisi. Yes. Ikkinchisi. Buni ham qonun. Yeb ichari zo'r ekan mana shu ikki, mana uchinchisini ham yeb ichari zo'r ekan. Uchinchisi. Uchtasi Cho'si. Birinchi telefon qilgan odamga Bobbolaga ketdi. Narxiga o'ylanmay, ikkilanmay shoshib telefon qilishadi. Uchalasini bir joyga oldim deb telefon qilishsa 15 milliondan ketdi. Cho'si bir joyga oldim deganga 15 milliondan. 16 ham yo'q, 15 milliondan bir joyga oldim deyishsa ketdi. 1.5 плюс bo'ylari. Ha, xotirjam 1.5 плюс. Dastlabkasini aytmadik, qaygacha? Bitta kunga. Dastlabkasi vodiy bo'ylab yetib boradi. Toshkentga bir uchtasini bitta olishsa, keyin nima qilamiz? Yo'l kirasiga Bo'ldi. ozgina yordam qilishadi. Nimagaki narxi yengil narsalarda. Narx o'ta yengil qo'yilyapti obunachilar, puliga qo'yib berilyapti. Mana ikkita, uchtasi, Mana ikkita. Mana uchinchisi. Uchtasi. Uchtasini ham bir aksiya qilaringchi oxirida. Mana ular ham uchalasi 14 million 500 dan bir joyga olishsin, ketaveradi. 14 million 500 ming obunachilar telefon qilsalaring chiroyli qilib o'tib beradilar. Ha, qo'lni bering, Azamjon, mana. Azamjon uzdan chiqayapmiz deyishsa, 14 milliondan babbor aka, ketaveradi. 14 milliondan yana o'tib berasizmi? Yana xayri sunnatiga o'tib beradi. Endi mana Ikkita qarang, egizak sipatchalarida. Mana ikkalasi, mana. Denakchalar mana. Ikkosi bir xil ko'chat ekanmi? Ikkalasi ham bo'ladigan narsalar. Mana turuvi вообще zo'r ekan, videoga turib berar ekan mol. Alloh, ikkalasi ham bo'ladigan narsalar. Turishni qaranglar, obunachilar, bittadan like bosib qo'yinglar. Egizakka o'xshaydi ikkalasi. Bu oxirida bitta aksiya qilib bering, ikkosini bir joyga olganga. Ikkalasini bir joyga olgan. Mana so'z toza ekan, mana falon piston 14 million, 14,5 million yo'q. Telefon qilishsa, Azamjon uzdan chiqdik deb поддержка ni bosib, bittadan like qo'yib qo'ysin, 13 million 500 dan babbor aka ketaveradi. Ikkosini bir joyga olasizlar, obunachilar, 13 million 500 mingdan chiroyli qilib xayrga o'tib beradilar. Lekin bo'ladigan narsalar. Danaga ekan ikkosi ham, ama olib qo'ysalaring yaxshi foyda qilaveradi. Xudo xohlasa o'sadi. Kallalari ham bir xil ikkosini. Oq quloq, oq tumshuq shvetidan. Toza firmaniki. Ikkilanmay telefon qilishaveradi. Xudo xohlasa maqsad bugun sotish, reklama qilish emas. Telefon qilgan odamni ishini Olaman degan odam telefon qilsin, maqsadlari sotish, chiroyli qilib paydaga o'tib berib, yengil-yengil beradilar. Like bosmay obuna bo'lmaganlar like bosib obuna bo'lib qo'yinglar, xato kamchiliklar bo'lsa uzr so'raymiz.